O'lkada elektr energiyasini 3 fazada olgan 13 mingga yaqin iste'molchilarning elektr isitgichlari o'chirildi. Bu haqda Energetika ministrligining matbuot xizmati xabar berdi. 4-sentyabrda chiqqan hukumat qaroriga ko'ra, sauna hammomlarda, kafe-restoranlarda, qurilish obyektlarida, avtomobil yuvuvchi yerlarda elektr energiyasi suvni, binoni isitish uchun qo'llash taqiqlandi. Energetika ministrligining ma'lumotiga ko'ra, o'lka bo'yicha elektr energiyasini 3 fazada qo'llaganlarning soni 125 mingdan oshadi. Ularning 80 mingga yaqini uylarida elektr meshlarini qo'llaydi. Hukumat joriy yilda to'xtovul suv saqlagichidagi suvning miqdori kamligidan elektr energiyasiga cheklovlarni kirgizgan. Haydovchi guvohnomasini olish uchun mustaqil imtihon topshirish taqiqlanadi. Bu kabi qonun loyihasi parlamentda ovozga qo'yildi. Bu haqda Jo'g'ir Kengashning matbuot xizmati bildirdi. Agar qonun qabul qilinsa, mustaqil tayyorlanib imtihon topshirganlarga haydovchilik guvohnomasi berilmaydi. Hozirgi qonunga ko'ra fuqarolar avtomobilni boshqarishni mustaqil o'rganib, sinov jarayonida haydovchilik guvohnomasini olishga haqli. Qonun tashabbuskorlarining ta'kidlashicha, fuqarolarning avtomaktabda o'qimay, mustaqil imtihon topshirishi guvohnomalarning sotilishiga va yo'l halokatlarining ko'payishiga sabab bo'lmoqda. 6 oktyabr dam olish kuni deb e'lon qilindi. Bu kabi qarorga hukumat rahbari Jo'mart O'to'rbayev qo'l qo'ydi. Eid Qurbon 4-oktyabr shanbaga to'g'ri kelganligidan qirg'izistonliklar dushanba kunida dam olishadi. Mehnat kodeksiga ko'ra, agar bayram kuni dam olishga to'g'ri kelsa, keyingi kun ish kuni deb hisoblanmaydi. 60 yoshdan o'tgandan keyin dam olish bilan cheklanmay, yoshlar bilan barobar o'qib, sport bilan shug'ullangan qariyalar ham oramizda bor. Shuningdek, mana shu yoshda ham sevishib turmush qurganlar ham uchraydi. Hayotning qizig'i 60 dan oshgandan keyin boshlanadi degan qahramonimiz haqida keyingi lavhada ko'ra olasiz. 66 yoshli Rimxametov o'zidan 4 yosh kichik bo'lgan Vera Juravlyovani qariyalar uyida uchratgan. U yerdagi ayollar ichidan ko'ngli Veraga tushib, tuyg'ularini oshkor qilgan. Shunday qilib muomalalari bir-biriga ma'qul kelgan qariyalar bundan 1 yil avval turmush qurishgan. Men Veraga jaqtirib qolganimda 2 oydan keyin bildirganman. Ağa mening da sening da jaqining yo'q. Eko'z bir-birimizga jurak tayoq bo'ladi deb aytganman. Eko'z bir-birimizni yaxshi tushunamiz. Hozirda ular hayotni bir-birlarisiz tasavvur qilish olmaydi. Rim aka ayoli uchun barcha narsaga tayyor ekanini aytadi. Doimo ko'nglini ko'tarsam, xursand qilsam deb harakat qiladi. Yaqindagina Vera opani tavallud ayyomi bo'lib, unga qo'l soat sovg'a qilgan. И вы не можете поверить, что жизнь продолжается. Силер ишенбешиңер мүмкүн, бирок жашоо уланып жатат. Анын аялы менин жолдошум каза болду. Жолугуп калдык. 60 жашта да көрсө сүйүү болот туура. Болгондо да күчтүү. Bu yerda ulardan boshqa ham sevishgan juftliklar bor. Ulardan biri 76 yoshli Nurqan Umurzaqova. O'zidan 6 yosh katta bo'lgan Ahad akaga ko'ngil qo'ygan. Bugun ularning bayrami bo'lganligi sabab barchasini kayfiyati a'lo. Chunki ertalabdan tabriklovchilar keti uzilmadi. Bugun Umurzaqov suyun Годун начальник өзү келип котуктап кетти. Буларга абдан бир ыраазыбыз ал кишиге да. Таможенный балдары келип, алар келип котуктап кетишти. Билайн компаниясы келип өзүнүн сертификаттарын беришип, 20 миңдик булар бул акчага которуп келишти. 60 yoshdan oshganiga qaramay dam olish bilangina ovvora bo'lmay, yashash endi boshlanmoqda degan shior bilan yoshlar qatorida tengma-teng o'qib yurganlar ham yo'q emas. 62 yoshdagi Adalat Musayevni ko'rganlar uni domla deb o'ylashadi. Biroq u talaba. O'sh davlat universitetining tibbiyot fakulteti 4-kursida o'qiydi. 25 yil avval sotib olgan diplomatini oldinlari ish uchun foydalangan bo'lsa, hozirda darsga ko'tarib boradi. Guruhdoshlarining yonida o'zini noqulay sezmaydi. Aksincha quvnoq bo'lib, ular bilan hazillashishni yoqtiradi. Maga O'shdagi meditsina fakultetini topshir deb, yumushdagi kesipdoshlarim kengеш bergan. Sen doirali vrachsың. Bir gana жогорку билимдүү деген диплом эле жетишпейт дешти. Анан мен ойлонуп, окууга тапшырууну чечтим. O'sh shahrining yashovchisi 77 yoshdagi Sali Karimov bo'lsa, sportchi ham, murabbiy ham emas. Salomatligini mustahkamlash uchun kuniga sahar 6 da turib, 5 chaqirim masofaga yuguradi. Bundan tashqari har oyda ochlik saqlaydi. Uning aytishicha, organizmni tozalash uchun tez-tez ochlik saqlash zarur. Haftada 36 soat dieta saqlashidan bo'lak, yilda 3 marta uzoq vaqtga ochlik saqlaydi. Dietani eng uzog'i 11 sutka saqlagan bo'lsa, yaqinda 20 sutkaga yetkazib, yangi rekord o'rnataman deydi u. Qiymal berada churqagan azdıq qiladi, to'g'rimi?
organizmga tamoq ashdandagi bir o'zlashtirilmagan narsalar kiradi da. O'shondaylar havodan da kiradi. O'shoni mezgil bilan qanday qilib chiqarib turib kelish kerak. 1-oktyabr Xalqaro qariyalar kuni munosabati bilan turli tadbirlar uyushtirildi. Masalan, O'sh oblast ichki ishlar boshqarmaligi militsiya faxriylari orasida musobaqa o'tkazildi. Musobaqada oblastning har bir rayonidan 55 yoshdan 80 yoshgacha bo'lgan faxriylar qatnashdi. Ularning orasida Aravondan kelgan Qalmomat Yunusaliyev ham bor. U 20 yildan buyon koptok o'ynamagandim deydi. Boshqacha bo'lib o'tadi. O'sha vaqtdagi to'plar совсем boshqa to'plar bo'lib edi. O gala degan to'plar bo'ladi. Bu to'plar hozirgi to'plar boshqa. Men uni og'irligidagi boshqacha ekan. Biz yoshi o'tdi. O'shaning uchun jindak ta'siri bo'ladi ekan. Sportlik meldash bu 3 turda o'tadi. Voleybol, arqon tortuv, o'shunday shaxmat. Sportlik ishlarning maqsadi Жол ардагерлерибиздин өздүк курамдын дени таза денеликтен чыңалышын, ошонун ден соолугуна пайда болуш үчүн өткөрүп атабыз. Qariyalarning xalqaro bayrami 24 yildan buyon nishonlanib kelinadi. Eslatib o'tsak, hozirgi kunda bayramni o'lkadagi 600 ming nafar faxriylar nishonlashmoqda. Ra'noy Nazarova, Nazgul Axunova, Azam Buzrikov, Intimaq. Qirg'iziston qariyalarga g'amxo'rlik qilish bo'yicha 49-o'rinni egalladi. Bu haqda Helpage International tashkiloti tuzgan keksalarga g'amxo'rlik bo'yicha ma'ruzada aytildi. Unda 60 yoshdan oshgan fuqarolarga ko'rsatilgan ijtimoiy g'amxo'rlik yaratilgan sharoitlar belgilangan. Reytingda 96 davlat qatnashgan. Uning ichida keksalarga eng g'amxo'r davlat qatori Norvegiya deb topilgan. Undan keyingi o'rinda Shvetsiya, Shvetsariya, Kanada va Germaniya turadi. Sobiq ittifoq davlatlari ichida 20-o'rinni Estoniya egallasa, Gruziya 28, Latviya 35, Armaniston 40-o'rinda ekani ko'rsatilgan. Bu o'lkalardan keyin Qirg'iziston 49-o'ringa chiqqan. Tojikiston 61-bosqichda, Rossiya 65-o'rinda. Reytingda Qozog'iston, O'zbekiston to'g'risida ma'lumot berilmagan. So'nggi 3 yilda Qirg'izistonda 400 bola zo'rlangan. Bu haqda Bolalarni himoya qilish markazining ruhshunosi Olga Bidenko bildirdi. Bu statistika o'lkadagi bolalarning huquqi buzilishi bo'yicha to'liq ko'rsatilmaydi. So'nggi 2 yilda bolalarga nisbatan 3000 turli xil ko'rinishdagi jinoyat ishlari sodir bo'lgan. Uning ko'pchiligini o'ta og'ir jinoyatlar tashkil qiladi. Zo'rlangan 400 bolaning bir nechtasi 10 yoshga ham to'lmagan bolalar, dedi ruhshunos. Uning ta'kidlashicha, zo'rlashlarga duchor bo'lgan bolalar kattalardan yordam so'ray olmay, muammosi bilan o'zlari kurashib, depressiyaga uchrashmoqda. Oktyabr oyi yog'ingarchilikka boy bo'ladi. Bu haqda Favqulodda holatlar vazirligidan bildirishdi. O'sh, Batken va Jalolobod oblastlarida havoning bir oylik o'rtacha harorati iqlim me'yorida bo'lib 12-14 darajada iliq bo'ladi. Tog'li rayonlarda yog'ingarchilik me'yordan oshiq bo'ladi. 24-dan 29-sentyabrgacha Rossiyaning Anapa shahrida o'tgan kickboksing bo'yicha xalqaro kubokda O'sh shahrining sportchilari 2 kumush va 1 oltin medal sohibi bo'lib, kecha O'sh shahriga qaytib kelishdi. Sportchilarni shahar yetakchiligi va muxlislari O'sh aeroportidan kutib olishdi. Yalpi bellashuvga Qirg'izistondan 30 sportchi borib, ularning 16tasi mukofotli o'rinlarga sazovor bo'lishgan. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. O'sh shahridan ketgan 3 sportchining uchog'i bugun soat 13:00 da O'sh aeroportiga kelib qo'ndi. Ularni meriya vakillari, sportchining yaqinlari, sport komiteti xodimlari hamda muxlislar tantanali tarzda kutib olishdi. G'oliblarga chopon hamda qalpoq kiydirib, Qirg'iziston bayrog'ini bundan ham yuqori ko'tarishini tilab o'tishdi. Sportchilarga shahar meriyasidan moddiy ko'mak qatori 50 ming so'm ajratilgan. Бұл албетте биздин Кыргызстандын утугу деп мен эсептейм. Ушул 3 жигиттин ушул дүйнөнүн чемпиону болуп 2-нчи орундарда алып келиши биздин O'sh шаарынын ушул bayramına белек катары деп айтсак да болот. Dunyoning 32 davlatidan kelgan 1300 dan ortiq kickboksingchilar ishtirok etgan musobaqada O'shdan 75 kilogramm vazn toifasida Sirg'oq Sag'inbay o'g'li oltin medalni qo'lga kiritdi. U 4 o'yin o'tkazib, yarim finalda Rossiya, finalda Dog'istonlik raqibi ustidan g'alaba qozondi. Bundan tashqari O'sh shahar kengashi deputati Shayloybek Atazov hamda O'ljaboy Qudayberdi o'g'li kumush medal bilan yurtimizga qaytishdi. Kickboksingning Low King turi bo'yicha Qirg'iziston jamoaviy hisobda 1-o'rinni qo'lga kiritdi. Орусияда катышкан мамлекеттердин алдында биздин Кыргызстандын духу
Kırgızstan'ın komandasının duhu da bir yolu göründü. Sırgak'tay çempion miralardı, Olcova'da çempion miralardı şahrımızdan da mekenimizden köp tarbiyalap çıkarabız. Tinimsiz qilingan mehnat o'z samarasini beradi deydi murabbiy. Uning so'zlariga ko'ra, hozir yoshlar orasida sportning bu turiga qiziqqanlar soni kundan kunga ortib bormoqda. Taymaç klubundan bir jigitiz çempion, dünyalik çempion degan bulda bolsa bizden yaxshi ko'rsatkichlarimiz. Eslatib o'tsak, mazkur musobaqaga Qirg'izistondan 30 ta sportchi borib, 6 ta oltin, 5 ta kumush hamda 5 ta bronza medallarni qo'lga kiritdi. Birinchi o'rinni Abror Hakimov, Ulanbek Qosimov, Avazbek Amanbekov, Iqbol Foziljon o'g'li, Sirg'oq Sag'inboy o'g'li va Quon Abduraimovlar egalladi. Hilola Ashurova, Azam Buzrikov, Untimaq.